Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 29-iyun haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'idan Abduvohid. Assalomu alaykum. Homomiz tajimiz ukamizni fermasiga tashrif buyurdik. Bu yerda sotiladigan haqiqiy uzoq yetalab boqaman degan akalar uchun bittani o'rniga 5ta olib qo'yaman degan akalar uchun mana shunaqa arzon variantlardan. Bu safar arzon ancha, xudo xohlasa mollar. Ko'chalardan keyin bir dona unajin ham bor ekan. Videoni oxirida albatta ko'rsatib beramiz. Shved tozasidan unajinni. Akalar, layklar bosib turamiz. Layk mutlaqo tekin. Yerda ishchi soliqlar, xudo xohlasa bir haftaga beramiz aka. Garantiyasini beriladi. Ketdik boshlab. Hozirgi kunda issiq o'tib qolyapti mollardan. Bularni ichida issiq o'tgani yo'q, sinovdan o'tdi. Issiqlashiga, joniga, yashilliga javob bermaymiz. Qolgan yeb ichishiga, qolgan sog'liqlarga javob beramiz bir haftaga. Endi hali optovga baylab qo'ysangiz, issiq kichkina tarafdan 2 soatdan ham 2 soat tursa ham o'tib qoladi-da, shuning uchun imkon darajasida moldi. Rahmatjon aka, mana shu pul yengillardan boshlaydi aka. Xo'p. Xo'p. O'lchab ham qo'ying-a buni ham bir. Bir qator qanaqa buzoqchalarda. Aka 85 86 85 ga berdim buni. 4 ta, ha? Yo, monolari sal belan tarafiga kirar bu aka 91 ekan 90 ga, mana shu uchalasi 90 ga ketaveradi. Bittasi 90, bittasi 85. Ha. Eng kichkina shu ekanda, ha? Ha. Yoshlari qanaqa? Bular aka eng kichkina mana shu 3 oylik. Qayerdan keldi bu qochalar? Bular o'zimizni mesni mana shu bozorlardan terilgan. Har yilda o'sha 2ta qirg'izimiz bor xolos, qolgan hammasi mesni mollar. Lekin sifati yaxshi. Ha, sifati yaxshi, mana shu ham shved molni bolasi, yaxshi mol. Bolasi ekan. Xo'p, qani, ularni ayting. Aka, mana uni ochmaydigan qilib, bo'ladigan. Bo'ladigan, bo'ladigan qilib ayting. Mana shuni aka 5 millionga yetkazib olib beraman. 5 million. Ha. Xo'p, bunisichi. Munolari aka 5 million 600 mingdan yetkazib olib beraman. Ko'chatlar, ha, ko'chatlar. 5 million 600 mingdan. 100 ming so'raydi deb aytyapsiz. Yo'q. Bari o'tib beriladi-da. 5.5 dan ham o'tib beraman-da, aka, misol uchun baribir so'raladi-da, jichcha. 50 so'm. 5.5 deb qo'ying, o'tib berasiz. 50 so'm qo'yib aytaveraylik. Ha, jonli savoz. Qani ketdi. Aka, monolarni bo'yini aytaylik endi. Mana ikkovi bir jupta. Rangi qanaqa rang bo'ladi endi? Rangi aka ko'k shved bular. Ko'k shved. Yebichari o'ta chiroyli ekan bular. Ha. Mana shoqi ham ikkalasiniki ham qimillab turibdi ekan. Yosh. Menga qarading endi. O'zingizga qaratmang. Hop. 90. Bo'l, 90 ekan. Ha, 92 90 ga beraman bular. Oyoqlarini ko'rsatib qo'y. Oyoq quri tikka yaxshi bular. Mana shu yerdan mana shu yerdan aka, mana shu ham balandligini ko'ryapsiz. Buni ham balandligini ko'ryapsiz. 1 2 3 4 5 6 ta 6 tasini 6 milliondan o'tib beraman. 6 tasiga? Ha. Agar buni ikkalasini ham ko'rib qo'ying aka. Mana shu ikkalasini ham 8 tasini bir yerga ber desa 6 milliondan berakani beraman. Mana shu ikkalasini. Bu ikkita katta. Bu ikkalasi endi ko'rib turibsiz, yaxshi-ku bular. Ancha katta. Ikkalasi qo'shilsa 6 dan, ikkalasini qo'shmasa 6 dan. 6 dan o'tib beraman onalar. Videoda ham hali e'tibor bilan eshitib telefon qilaverasizlar buni. 6 tasiga 6 milliondan kami bor, 2 tasi qo'shilsa 6 dan ketdi. Ha, 6 dan. Bularda. Bularda aka Eston tondagi uzoqchalar. 62 dan yetkazib xabar beraman mana shekillasin. 6200. Monolarda aka qani qirg'izdan tushgan bu qulay. Mana shu yerda 2 dona mana shu qirg'iz molimiz bor. Oyoq qo'li baquvat. Mana shekillasin. Mana shu 2 donasi, ha. Nechi pulda aytasan buni? Bularda aka mana shu to'tovini 7 milliondan kami bor. Bo'ylarini o'lchangchi. Menga qaratib. 94 ekan. Ha, 90. 94. 1 metrga yetmagan. 94 da mana shu 4 tasi. Yosh oyligi ham shu 5 oy. 5 oydan o'tgan, ha. Mana molni shunaqa o'tgan bo'lishi mumkin. Mana shu yechganingizni olib chiqingchi. Mana shuni aka, mana shuni molni ko'ring, erini. Endi hammasini yechib olib chiqing. Ha, olib chiq. Yo'q, ko'rsatib berilaveradi buni. Ko'ryapsizmi boshini? Akalar, bunday telefon qilsalaring, har bittasini yechib, aylantirib, ko'rsatib, olib chiqib berilaveradi. Mana shu menga yoqdi desalaring, bu oyoq qo'lini boshqasini ko'rsatib, ustini
imkoniyat bor o'tishga u tarafga? Ha, o'tishga ko'rsatib beramiz. O'tishga imkoniyati bor ha, bunday o'tasiz-da. Qani? Hech puldan bo'ldi, to'rtalasi bir joyga. Bularda to'rtoy bir joyga bo'lsa, aka mana qirg'izni bilasiz, sal qimmatroq chiqadi-da. Hop. To'rtoy bir joyga bo'lsa 6 million 600 mingdan olib beraman mana shu to'rtoy. Kalla bo'lsa? Kalla bo'lsa 7 milliondan ichib o'tib beraman. Na, demak. Talla bo'lsa ham shunaqa deng. Ko'raman keyin. Talla bo'lsa sal qiynab qo'yadi-da. Misol uchun aka mashinalar cha balantra kelyapti-da bizga ham. Endi qirg'iz degan nomi bor-da. 7 demang, sal ketdi. Buni buni ekalasini bo'lsa aka 66 dan ketdi. Ketdi. Bo'yi katta deng. Bo'yi katta ha. Bundan ancha katta. Suyak katta. Suyakli mollar. Lekin to'rtoyni bir joyga bo'lsa hech bir to'rtoyni bir joyga bo'lsa 66 dan olib bersam to'rtalasi bir joyda deganingizga endi 6 million 400 dan aytamikan deb turibman. Yo'q, to'rtalasi bir joyga bo'lsa o'tib beraman aka, telefon qilishaversin, xudo xolasa. Qani? Kelishtirib beriveringlar-da bularda aka. Optimga hech bir optimga. Mana shu kichkinalarni hammasini menga jo'natib deganiga. 4 ta, 6 ta, 12 ta, 16 ta edi. Hammasi bir yergami? Hammasi bir yerga bo'lsa aka 6 milliondan yetkazib olib beraman. Qimmat o'lib ketmaydimi? Aka, mana 6 million eng qimmati masalan 68, 69ligimiz ham bor-da menda. Xo'p, endi eng arzani 5 millionlik bitta u ham, bir dona. Uni olib ham qolaveraman aka. Uni xaridori ham bor-da. Anonlardan yo'qmi? Ko'rbuzurlardan yo'qmi? Yo'q, ko'ridan yo'q, sog'lom hammasi, xudo xolasa. Hammasi, tani joni sog'lom. Sog'lom, ichib turibdi, 4 kun 5 kundan beri. Ha. 6 dan bir kamplik apke desa 6 milliondan olib beradi. 5.5 dan. 5.5 dan ancha olib qochadi aka. O'zi menga misol uchun 100 so'm, 150 so'm foyda qilsa ham menda ancha mol bor. 57 dan berasan. Xudo xolasa o'tkazib beraman aka, siz telefon qiling. Ya 57 emas, lekin shunga yaqinroq. Ha, 59 dan bir joyga usob bor beraman. Anomi? Ikkalasi ma'qul. Bular endi aka sorti qo'y, ikkita molim bor. O'zingizni mol. Ha. O'zimni molim bolalar. Bular ana novosda o'tgan safar ham chiqaruvdim aka. Bular sotilmaydi dedim. Bu g'unajinni endi chiqaryapti, sotilmaydi deb aniqlar. Mana o'tgan safar chiqaruvdingiz nima? Kelishalmadingiz. Musa o'tgan safar aka kelishalmadik. Ha. U o'zi boqqan odamni haligisi novosi narxi chiqish qiyin ekan-da. Bozordan kelsa mo'ninchiga beraman deb olib berilaverar ekan. Ha, ko'zingiz qiymayapti. Molni sigirni bolasi uchun o'zi bu molimni sigir, mash sigirimni bolasi emas-ku, buni anchadan beri boqaman-da. Ha, yoshligidan-da. Ha. Bu sigirni bolasi. Yo'q, bu ham sigirni bolasi emas. Ikkalasi teng kelgan. Ha, kichkinalarda kelganmi? Meta sigirni oldida turganiga shular. Yo'q, u sigirni bolasi sotilib ketgan. Qani o'lchab qo'ying mana shu ikkalasini, bo'pti. Siz aytasiz, men tushiraman. Yaxshi, hozir hisobini chiqaramiz. Metrda olib keluringchi. Lekin mana shu shvetni sigir qilishga tavsiya qilaman. Mana oq yelin, damlari ham joy-joyida. Haqiqiy. Sigir. Buni qo'yini irik sigir bo'ladi, mana shu katta sigir bo'ladi. Biri metr to'g'ri chiqdi. Hop. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, olavering, bo'ldi o'zimiz ko'raveramiz. Bo'ldi, 1 tur. Bu qani o'lchab qo'y. 7 1 tur. 1 7 ekan, mayli 1 tur deng. Bizga ham icha qolish kerak-ku. Mana aka. 10. Ya, buru 17 aka, bu safar o'tgan safar 117 chiqdi mana aka. 115 ga o'nglar bu. Ha, bo'pti. Bu safar katta ro bo'lmadi. Yeridan bo'yidan uramiz-da biz vazifamiz shu. 115 ga 100 necha dedik mana uni? 10. 110. Hop, ayting, pulini ayting. Gap bo'yda bas. Aka, 1.5 million o'tib beraman uni novosda. Uni 8.5 million o'tib beraman aslida. 8.5. 1.5. 19. 19. 18 beraveramiz. Aka, telefon qilishaversa, xudo xolasa bitta novos, bitta xunajin degan sal odam bo'lsa aka kelishtirib olib bor beraman. Ha desangiz bitadi. Yo'q, kelishtirib olib bor beraman aka. Xudo xolasa. Kelishiladi-yu. Sotildi deb aytib qo'yaman aka sizga. Hop. Mana akalar savdo qilib olaverasizlar. Biz so'rab ko'ramiz. Bersa ham, bermasa ham so'rab ko'ramiz. Savdo qilib olaverasiz. 10 million 500
8 million 500. Qimmat deb yozish kerak yo'q. Savdolashib tortishib olinaveradi. Bizni vazifamiz molni chiqarib berish. Tomoshabinlar vazifasi like bosib, iliq fikrlar yozib qo'yish. Savdogar akalarimiz vazifasi xalqqa olib kelib ko'rsatib, uyigacha dastavkasini qilib berish. Hamma o'zining ishini qilsa, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Lekin aytganiga savdogar akalarimiz sotib, tushib beriladi. Mollarni sonini ko'proq olsangiz, yengil ketaveradi. Lekin mana shu men aytgan narxga, xudo xolasa shokolad narx bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri aka. Kelishtirib beraman. Bu yerda ayting. Kuldingiz demak bitadi. Telefon nomerimiz 93-491-9402. Hozir mana shu ikki tani qo'shganining sababi ukamiz mashina olyapti ekan. Ha, xudo xolasa ertaga kelishib qo'yganmiz, ertaga bir bozorga solib beraman deyishdi. Kelib qolsa xudo xolasa ana shu ikkalasini ham sotib tavsiya qilib ketaman. Yaxshi mollar, haligi nima deydi, tanasi toza bo'ladigan yaxshi mol ekan. Ikkalasini bir joyga imkoniyati bor odam bo'lsa, shuni tashlab qo'ysa, ikkalasi ikkita molni bo'lasiz. Lekin bo'ladigan narsalar ekan, haqiqat. O'qing. Kichkina narsa emas-da. Bozorda borsa 12 million kam bor deb bora. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videolarga yakun yasadik. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Abduvohid. Xudo xolasa, bizning obunachilarga yengil. Xudo xolasa aka, ko'ngildan chiqarib, kelgan odamni bir o'rintirib qo'ymaymiz aka, xudo xolasa. Manzil lokatsiyalarini tashlab beramiz. Ha? Telefon qilsa tashlab berasiz, bemalol kelib ko'rib olsa, yana ham maqsadga muvofiq bo'laveradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.